Well, I think I'm optimistic and I like what I see. O'zbekistondagi o'zgarishlar haqida xushbinman. Guvoh bo'layotgan narsalardan mamnunman. Prezident bilan bevosita munosabatim bor va biz bu masalalarni muhokama qilganmiz. Bu yo'lda ancha yaxshi ilgari siljishlar bo'ldi deb o'ylayman. Qiynoqlarni to'xtatish yuzasidan qonunchilikda o'zgarishlar yuz berdi. Matbuot erkinligi sohasida ba'zi ilgari siljishlar bo'ldi. Ana shu kabi kengroq inson huquqlari sohasida ishlar to'g'ri yo'lda ketmoqda. Fikrimcha, bu narsalar O'zbekiston uchun juda yaxshi, chunki kengroq jahonga nazar tashlab, umumjahon qadriyatlarini qabul qilish O'zbekistonni dunyoning tarkibiy qismiga aylantiradi va bu juda ijobiy holat. Lekin Britaniya hukumatini islohotlar sur'ati qoniqtiryaptimi va bu narsa o'zbek-britan munosabatlariga ta'sir ko'rsatadi deb o'ylaysizmi? Bilasizmi, biz biron bir mamlakatga barmog'imizni niqtab, unday qilishingiz kerak, bunday qilishingiz kerak deb aytishdan o'zimizni tiyamiz. Bizning yo'rig'imiz shuki, umumjahon qadriyatlari nimalar ekanligini tushuntirish va bu qadriyatlarga mutobiq bo'lishga undash. Boshqa tomondan biz tushunamizki, har bir mamlakatning o'z rivojlanish sur'atlari bor. Har bir mamlakat o'z xalqini taklif etilgan o'zgarishlar bilan birga olib bora bilishi kerak. Lekin men O'zbekistonda o'zgarishlar boshida turgan rahbariyatga tahsin bergan bo'lardim. Albatta, o'zgarishlar tezroq bo'lishi kerak deb hamisha ayta olamiz. Balkim jahonning boshqa qismida Britaniyaga qarab hamma narsani tezroq qilishlari kerak deb o'ylayotganlar bordir. Lekin bu yerda muhim narsa shuki, o'zgarishlar to'g'ri yo'nalishda ketmoqda. Ana shunisi ijobiy holat. Shuning uchun hozirda biz yashanglar, xuddi shunday davom ettiringlar, biz sizni qo'llaymiz deb aytamiz. Well done, keep going, we're with you, we support you. You mentioned that you met Prezident Mirziyoyev bilan bevosita munosabatimiz bor dedingiz. Siz saylovlardan 2 kun o'tmay u bilan uchrashgan ilk g'arb siyosatchilaridan edingiz. U sizda qanday taassurot qoldirdi? First of all, Birinchidan, Britaniya hay'ati O'zbekistonga o'shanda birinchilardan bo'lib borganidan xursandman. Prezident Mirziyoyev menda o'ta xushmuomala shaxs sifatida taassurot qoldirdi. Suhbatlashish oson va o'ta ochiq inson. O'zini ortiqcha kibrsiz, samimiy va tabiiy tutadi. Margaret Thatcherning Mikhail Gorbachev haqida bir vaqtlar aytgan so'zlari bor. Ish yuritish mumkin bo'lgan inson degandi. Men u bilan uchrashganda ana shunday his qildim o'zimni. Hozirga qadar men u bilan 2 marotaba uchrashdim. Fikrimcha, biz bir-birimizni yaxshi tushunamiz va ochiqchasiga suhbatlashamiz. Diplomatik muzokaralar ana shu yo'lda o'tishi kerak. Avval boshda men unga, agar mana bu narsalar qilinsa yaxshi bo'lardi, men shunday qilgan bo'lardim deb aytayotganim yo'q, lekin bu taklif deb aytgandim. Keyin u o'sha narsalarning ba'zilarini bajara boshladi. Menimcha, ana shu narsa mamlakatning xalqaro obro'si uchun ijobiy holat. Shunda Prezident Mirziyoyev O'zbekiston kelajagini qanday ko'rishi, uning rahbariyati ostida mamlakat qay yo'nalishda borishini istashi haqidagi g'oyalarni o'rtoqlashganmidi? Eslashimcha, u xalqqa va boshqalarga anchayin yaqinroq bo'lishni istayotgandi. Bu esa albatta biznes uchun yaxshi. U shuningdek, mamlakatdagi standartlar baland deya tan olinishini xohlashini aytgandi. Bu esa ham biznes uchun va mamlakatning xalqaro obro'si uchun yaxshi, xalq uchun yaxshi. Fikrimcha, uning qarashlari ijobiy. U avtokrat bo'lib, boshqalarga nima qilish kerakligini aytishga harakat qiladigan rahbar bo'lishni istamaydi. That's great. And you mentioned that the Britan hayatining 2 yil avval O'zbekistonga ilk xorijiy hayatlardan biri sifatida borgani, o'shanda qiziqish katta bo'lganligining belgisi bo'lsa kerak. Lekin hozirda Britaniya Yevropa ittifoqidan chiqish kabi o'ta mushkul jarayonni boshdan kechirmoqda. Ana shu sharoitda bu kabi qiziqish hanuz saqlanib qolganmi? Bu savolga javob aniq. Ha, e'tibor bor, bo'ladi va ko'proq bo'ladi. Chunki Yevropa ittifoqidan chiqayotgan ekanmiz, biz boshqalar bilan anchayin ko'proq bevosita aloqalar imkoniga ega bo'lamiz. Masalan, Balqon davlatlari bilan kengroq mudofaa va xavfsizlik sohalarida hamkorlikka ega bo'lamiz. Bularning hammasi shundan dalolat beradiki, boshqa sohalardagi hamkorlikda ham biz ko'proq to'g'ridan-to'g'ri imkoniyatlarga ega bo'lamiz. O'zbekistonda ham biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqalar bo'ladi. Biz bu kabi aloqalarga ko'proq e'tibor va urinish bera boshlaymiz. In that sort of relationship. BBC Uzbek Service has been
BBC O'zbek xizmati O'zbekistonda faoliyat yuritish uchun akkreditatsiya kutmoqda. BBC'ning mintaqadan yuqori sifatli yangiliklarni yetkazishda roli haqida nima deb o'ylaysiz? Ayniqsa, Kremlni qo'llovchi matbuotning faoliyati manzarasida. Well, of course, you need to be able to broadcast into the audiences you wish to reach. Albatta, BBC O'zbek o'z muxlislariga to'g'ridan-to'g'ri yetib borish imkoniga ega bo'lishi kerak. BBC tomonidan beriladigan xolis va haqqoniy xabarlarni har yerda ola bilish juda muhim. Bu yo'nalishda BBC uchun Toshkentda o'z idorasiga ega bo'lish ham juda muhim. Russia Today'dan farqli o'laroq BBC'ga ishonch baland. Biz Britaniyada jahon bo'ylab tarqatilayotgan noto'g'ri axborotlarni oshkor etish yo'lida ko'p harakat qilamiz. Bu kabi xabarlar haqqoniy xabarlar bilan almashtirilishi kerak. Men O'zbekistonga ilk bor safar qilganimdayoq bu masalani ko'targanman. BBC'ga hanuz ruxsat berilmaganidan afsusdaman. Umid qilamanki, bu albatta amalga oshadi. Men bu masalani ko'tarishda davom etaman. Siz ham o'z harakatlaringizni davom ettiring. Umid qilamanki, yaqin orada BBC O'zbekistonda o'z vakolatxonasiga ega bo'ladi. But I urge you to keep on trying and I hope that the day will come when there will be a proper BBC office in Uzbekistan. President Mirziyoyev was the Janob Mirziyoyev qudratga kelgandan beri bir qator xorij davlatlariga safar qildi. Britaniya hukumatining uni Londonga taklif qilish biron rejalari bormi? I hope that we are welcoming to many many Biz ko'plab safar bilan keluvchi mehmonlarni olqishlaymiz. Britaniya hukumatining mehmoni kim bo'lishi yildan yilga ko'rib chiqiladi. Kelgusi bir necha oy ichida O'zbekiston rahbariyati uchun xursand bo'lib qolar degan umiddaman. Biroq aniq muddat belgilangani yo'q. We haven't fixed on anything yet, but Demak, bu haqda o'ylayapsiz. Shunday bo'lishini istardim. Lekin aniq rejalaringiz hozircha yo'q. Rejalar bo'lganda lozim yo'lda e'lon qilinadi.